Ona bola sigir. Mana bolachasi limuzincha. Onasi mana. Jonivor 3-bolasi deyapti egasi. Egasini yonidamiz. Oq yelin yelinlari mana. Mana siskalari bo'shligi. Uzunligi. Dahshat mol ekan. Sog' o'sishga. Aziydigan mol. Mana. Yuvoshgina. Aka deyapti 20 ta sutga garantiya beraman deyapti. O'zi cho'pon ekan. 20 litrga garantiya beraman deyapti. Chunki 15 litr sog' olyapti ekan, 15 dan 16 ta. 20 taga olaversin deyapti, 20 ta beraman deyapti. Yo'q dedim. Cho'pon aka dedim. 10 taga garantiya bering yetadi dedim. O'zi mol qo'ysam dedim, 10 taga qo'yamiz dedik videoga. 10 taga aytilyapti aka garantiyasi. Mana 10 taga beravering deyildi. 15 ta suti bor deganda ham 10 ta 8 taga qo'yamiz-da. 10 litr sutga garantiya. 10 ta sutga garantiya mana shu molimiz. Jonivor oq yelin. 10 litr sutga garantiya. Qiziliston. Bayovoy mol. Jonivor yelinni qarang. Sog'ishga ham mazza. Tomosha qilsa ham odam mazza qilar ekan bu sigirga. Yelinni ko'rib. Narxiga kelayotgan bo'lsak, narxi yaxshi mazza. Qilib tushirib qo'ydik lekin narxini arzon qilib qo'ydik. Narxini 35 million dedi. Keyin 28 millionga gaplashdik. 28 million so'm ozgina kam bor. Deyapti, endi gaplashib olaverasizlar. O'tkazib kamini gaplashib olasizlar. 28 million so'm kam bor. Lekin moli saqlaydigan mol ekan. Faqat tezroq sotilishi kerak dedi. Cho'pon akaga pul kerak ekan. Shunga sotyapti. Pul vaqtini zarur aka. Bir kun ikki kunda sotmasak bo'lmaydi deyapti. Nasib xudo xohlasa sotiladi dedik. Telefon nomer 87 501 59 99. O'zim nomerim orqali sotiladi. Chunki aka men gaplasha olmayman, o'zingiz gaplashib sotib beravering deyapti. Aloqaga chiqib olaverasizlar. Mana jonivor. 28 million ozroq kam bor. 35-40 kerak emas. Sotilayotgan bo'lsa shuni arzon aytsa sotiladi. Olgan odam ham barakat topadi, yemiga, hashaga sarflaydi arzon olgan pulini. Mana siskalar kengishligini qarang, 4 siska 4 yeriga. Bemalol tomosha qila olavering. Olavering, 4 siska 4 yeriga. Mana jonim. Moling bormi desa bor deyotganman. O'zi faqat sifatli mol chiqaryapmiz. Pul arzon, sifatli sutli mollar chiqaryapmiz. Aloqaga chiqib olaverasizlar. Garantiyasi egadan tashqari o'zim ham garantiya beraman molga. 10 litr sutga, yeb ichishiga hamma narsasiga garantiya.